Hech qachon oqibatimizga ko'z tegmasin, bolalar. To'g'ri. Har doim borku, bir birimiz uchun turib beraylik, jo'ralar. Turib berish kerak. Qiyinchilik kunlarimizda birga bo'lib, oqibatli bo'lishimiz kerak. Mening do'stim, mening do'stim. Jo'ra, yaxshimisan? Jo'ra, agar iloji bo'lsa, Kecha kelmabsanda, Shahriyorga berib yubordim, jo'ra. Nimani berib yubording? Bilaman, qarshi so'ramoqchi, Shahriyorga berib yubordim. Kecha endi beraman. 200 ming bo'lsa ham chiqmaydimi? Yo'q, Beraman. jo'ra. Chiqsa beraman. Kechagi gapchi, kechagi. Qaysi? Oqibat. Ha, oqibat topiladi hozir. Nima? Topiladi. Ha, topiladi. Qarada. Ha, jo'ra, nima siqayapsan? Jo'rajonim, 200 ming pul kerak. Ha, u hammaga kerak, jo'ra. Sardor jo'ra, kaka, sani ko'rdim. 200 ming qarz berib tur, oqibatimiz hurmati. Pul kerakmi, jo'ra? Boya kelmabsanda, shahriga berib yubordim. Oqibatli jigarlarim, qalaysizlar? Mana kaka shahri, mana kaka shahri. Shahri, san Sardordan 200 ming qarz olganmidik? Yo'q. Ha, Sardor. Ha, Sardor. Xolmurodovga- Ya bo'ldi, Sardor. San bilan hisob kitob bo'ldi. Shahri, san menga 200 ming berib tur. Voy, bir soat Aya oldi. bo'ldi, tushundim. Bir soat Ha, oldi. bo'ldi, tushundim. Sen bir soat oldin xayriya fondiga bergansan, Ibratga, Javohirga, bermayman deb ayt undan ko'ra. Bir so'm pulim yo'q deb ayt, men ishonay. Bobur, oqibatchi? Oqibatingga.